Assalomu alaykum. Agrotiplisa olami obunachilari barchangizga juma ayyomi, Sayyidul ayyom juma ayyomi muborak bo'lsin. Oilangizda sihat salomatlik, ishlaringizda rivoj tilab qolaman. Shunday deb biz videomizni boshladik. Bugungi mavzumiz agar eslaringizda bo'lsa, 20-25 kun oldin tuvaklarda urug' tashlagandik, mandarin. Mana ko'rishlaringiz mumkin, uje. Mana. Shuncha o'sgan, ya'ni 10 cm o'sibdi uje. Bu yerda bunga qiymatda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta limonimiz bor ekan. Va mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin. 2 mana 2 ta bor bu yerda. Mana 2 dona. 2 dona bir joydan chiqdi mana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mandarin. Shu umumiy bo'yini uzunligi 7 cm tashkil qilar ekan. Bu yerda esa bu yerda ham limon. Ma bu yerda esa apelsin tashkil qiladi. Bu yerda ham mandarin, mana bu yerda ham mandarin. Mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda mandarinimiz chiqyapti yangi. Ekish jarayonini ko'rsatgandim. Buni o'stirish juda ham qiyin. Sababi juda ham suvni xushlamaydi bu. Namlik 35-40% tashkil qilish kerak. Qalamchaga nisbatan suvni xushlamaydi. Sababi tuvakda bo'lgani uchun namlik miqdori juda ham baland bo'lib ketadi. Shu sabab suv olishi qiyin bo'ladi. Ba'zi bir obunachilarimiz so'raganlar uchun video olishga qaror qildik. Esingizda bo'lsa, tuvakda qalamcha qilgandik. Mana uji namunasi. Uji ancha bo'ldi qilganimizga, shu sabab barlar uji yangi novda emas. Uji novda uji pishib qolgan novda bo'ldi. Sababi bu ko'chatimizni qilinganida qilinganiga 2 oycha bo'ldi. May oyida qilgandekmi? Holatda hozir nasib bo'lsa bugun video olishga harakat qilamiz. Mandarin va apelsin ekishga harakat qilamiz urug'dan. Shuni videosini chiqaramiz. İnşallah. Bir 20 kundan keyin 20-25 cm bo'ladi ko'chatlarimiz. Boshqa tuvakka har bittasini bittadan tuvakka olish jarayoni bo'ladi. Barchasini video olishga harakat qilamiz. Bularga beriladigan oziqalarimiz, yerga beriladigan
limonlarımızdan fark kıladı. Sababı bulagi haddan ziyod berib bo'lmaydi. Qurishga olib keladi. Chunki hali ildizchasi juda ham mo'rt. Mana ildizchasini ko'rish lozim mumkin. Ildizchasi. Bunga nimalar beriladi degan savol tug'ilishi mumkin. Bunga fosfor, kaliy, magniy, monofosfat dar berilgan hozir. Yana 5ta davom etamiz. Imkon qadar videolarni olib chiqarishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Yana bir bor juma ayyomi barchangizga Saidul ayyom, juma ayyom barchangizga qutlug' bo'lsin. Salomat bo'linglar. Bizda qoling. Biz chiqaradigan videolarni birinchi bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lish uchun podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yasizlar. Ishlaringiz davomat, doimo salomat bo'linglar.